Yani kosinüs x teng a teğnemanın ildizleri, yani bana bu teğnemanın ildizleri nima üçün bana birinci halde boş topulan, bana ikinci halde bana bu a birge teng bo'lganda 2kp bilan topiladı. Nima üçün a minus birge teng bo'lganda bu formula bilan topiladı. Nima üçün a nolga teng bo'lganda mana bu formula bilan topiladı. Minus bir bir oralığında bo'lsa a. Nima üçün mana bu formula bilan topiladı. Şunu asoslash üçün biz birlik aylana yordamida ko'rsatamiz. Birlik aylana yordamida bunu asoslaymiz. Bunun için dastlab birlik aylana chizamiz. Birlik aylana olamiz. X oku, Y oku, koordinatlar başı, bir nokta, bir geteyim, minus bir, minus bir. Birlik aylananı aldı. Yani radyosu bir geteyim bölgen, merkezi koordinatlar başı da bölgen aylana. Bak şimdi, bana bu teğnemeni yetiş üçün, bizge malum, eğer bizge bir orta burçak verilgen bulsa, onun kosinüsünü kandaya kalıp topağımız? Yani kosinüs alfanı kandaya kalıp topağımız? Bu burçakni olamiz birinchi. Bu burçakka mos keluvchi birlik aylanadagi M nuqtani topamiz. Va M nuqtaning absissasi kosinus alfaga teng bo'lardi. Bu absissasi kosinus alfa. Agar alfa berilgan bo'lsa, u holda biz kosinus alfani topa olamiz. M nuqtani topamiz va uning absissasini topamiz. U kosinus alfa bo'ladi. Xo'p, endi teskari masalani qarayapmiz bu yerda. Endi biz teskari masalani qaraymiz. Ya'ni burçayını kosinüsü berilgen bolsun, a berilgen. O halde x'ni qanday qilib topamiz? Mana bu masalani qo'yamiz. Buning uchun biz x teng a to'g'ri chizig'ini chizamiz. X teng a to'g'ri chizig'ini chizamiz. Bu yerda ham bir necha hollarni qaraymiz. A birden katta bo'lsin. Birinchi hol x barobar a to'g'ri chizig'i bu y yo'g'iga parallel bo'lgan to'g'ri chizig'i bo'lardi. Agar a birden katta bo'lsa, bu holda grafik mana bir nuqtadan o'n tomondan o'tadi. Mana bu a nuqta. Bu holda grafik bilan x barobar a to'g'ri chizig'i grafigi bilan aylana umumiy nuqtaga ega emas. Shu sababli hech qaysi burchakning kosinusi a'ga teng bo'la olmaydi. Chunki har qanday burchakning kosinusi aylanadagi nuqtaning absissasi bo'lardi. Aylanadagi nuqtaning absissasi eng uzoq bilan eng katta, eng ko'pi bilan birga teng bo'la oladi xolos. A birdan katta bo'lsa, demak ular umumiy nuqtaga ega emas. Shu sababli bu holda teğnemaning yechimlari to'plami bo'sh to'plam bo'ladi. Endi a minus birdan kichik bo'lsin. U holda x barobar a to'g'ri chiziq minus birdan chapda o'tadi. Mana bu nuqta a nuqta. Yana bu to'g'ri chiziq aylana bilan umumiy nuqtaga ega emas. Shu sababli hech qaysi burchagining kosinusi a ga teng bo'la olmaydi. Demak bu holda ham yechimlar to'plami, teğnemaning yechimlar to'plami bo'sh to'plam bo'ladi. Demak mana bu ikkita holda yechimlar to'plami bo'sh to'plam, ya'ni teğneme yechimga ega emas ekan. Xo'p, endi keyingi hollarga o'tamiz. Endi a 1 ga teng bo'lsin. Mana bu holni qaraymiz. A 1 ga teng bo'lsin. U holda x teng 1 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Bu to'g'ri chiziq mana bunday to'g'ri chiziq bo'ladi. Aylanaga mana bu bir nuqtada urinib o'tadi. Bitta nuqtada urinadi. Va bu nuqtaga mos keluvchi bitta burchakni biz bilamiz. U x teng 0. Yani mana bu nuqtaga bitta mos keluvchi bitta burchakni topdik. Endi bunga mos keluvchi barcha burchaklarni topish uchun bunga 2kp ni qo'shamiz. Masalan, 2pi ni qo'shsak, sol strelkasiga teskari yo'nalish bilan aylanib, mana bu yerga kelamiz. Agar 2pi ni ayirsak, sol strelkasi bo'yicha aylanib, yana shu nuqtaga kelamiz. Umuman olganda, bu nuqtaga mos keluvchi barcha burchaklar mana bunday qilib topilardi. Shu sababli a 1 ga teng bo'lganda
A x emas, a birga teng. X barobar bir to'g'ri chizig'ini o'tkazdik. Agar a birga teng bo'ladigan bo'lsa, cosinus x teng 1 tenglamaning ildizlari x teng 2k pi formula bilan topiladi. Mana shu sababli mana bu yerda 2k pi formula yozilgan. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Navbatdagi hol. Endi a minus 1 ga teng bo'lsin. U holda cosinus x teng minus 1 tenglamani hosil qilamiz. Bu tenglamani yechish uchun biz mana minus 1 x teng minus 1 to'g'ri chizig'ini chizamiz. Bu to'g'ri chiziq aylana bilan umumiy nuqtaga ega mana bu yerda x teng minus 1 yana bitta umumiy nuqtaga ega bo'ladi. Mana bu yerda urinib o'tadi mana bu minus 1 nuqtada. Bu nuqtaga mos keluvchi bitta burchakni bilamiz. X teng pi. Endi bu nuqtaga mos keluvchi barcha burchaklarni topish uchun bunga 2k pi'ni qo'shamiz. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib mana bu tenglamani biz barcha ildizlarini ildizlar uchun formula hosil qilamiz. Shu sababli bu holda ildizlar mana bu formula bilan topiladi. A teng 0 ga teng bo'lsa-chi? A 0 ga teng bo'lganda biz mana bu formuladan foydalanganmiz. Bu holni biz mana 3-chi holga kiritib yuboramiz. Mana bu holni ichida qaraymiz. Hop, endi a minus 1 va 1 oralig'ida bo'lsin. U holda biz x teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazadigan bo'lsak, u holda to'g'ri chiziq aylanani 2 ta nuqtada kesib o'tadi. Mana bu bitta nuqta, m nuqta va n nuqtalarda kesib o'tadi, 2 ta nuqtada. Hop, bitta nuqta yuqori yarim aylanada joylashgan bo'ladi, ikkinchi nuqta quyi yarim aylanada joylashgan bo'ladi. Hop, yuqori aylanada joylashgan m nuqtaga mos keluvchi burchakni topamiz. Mana bu burchak bu nuqtaga 0 pi oralig'ida yotgan, ya'ni 0 pi oralig'iga tegishli bo'lgan va mana bu nuqta a cosinus alfa a ga teng va cosinus alfa teng a tengning qanotlantiruvchi alfa burchagi mos keladi. M nuqtaga bitta burchak mos keladi. Bu aynan shu oralig'ida yotgan va cosinus a ga teng bo'lgan. Ya'ni cosinus a ga teng bo'lgan. Arc cosinus ta'rifiga ko'ra bu burchak arc cosinus a ga teng edi. Demak, M nuqtaga mos keluvchi bitta burchakni topdik. Endi n nuqtaga ham mos keluvchi burchakni topishimiz mumkin. Buning uchun n va nlar x o'qiga nisbatan simmetrik joylashganidan foydalanamiz. Bu alfa bo'lsa, mana bu burchak, mana bu yerdan yuradigan bo'lsak, minus alfaga teng bo'ladi. N nuqtaga mos keluvchi barcha burchaklarni yozamiz. Ularni ko'rinishi mana bunday bo'ladi. Alfa qo'shuv 2k pi. N nuqtaga mos keluvchi barcha burchaklar mana bu formula bilan yoziladi. Minus alfa qo'shuv 2k pi. Mana formula bilan yoziladi. Endi bu ikkita formulani birlashtirib yozishimiz mumkin. Ularni birlashtirib quyidagicha yozamiz. X teng plus minus alfa qo'shuv 2k pi. Alfani o'rniga arc cosinus a ni yozib plus minus arc cosinus a qo'shuv 2k pi formulani hosil qilamiz. Bunda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib biz mana bu formulani keltirib chiqardik. Mana bu holda mana bu formula bilan topilar ekan. Endi mana bu xususiy holni ko'ramiz. A teng 0 da nima uchun mana bu formula bilan topiladi? Agar a 0 ga teng bo'lsa, u holda arc cosinus 0 pi taqsim 2 ga teng. Bu holda biz mana bu ikkita qatordan yoki mana shu formuladan quyidagi ikkita ildizlarni topamiz. Birinchisi plusligini oladigan bo'lsak, hop, arc cosinus 0 qo'shuv 2k pi,
Yani pi taksim 2 hoşu 2 kapi. Eğer minusu diye bağladıken basık minus arc kosinus 0 hoşu 2 kapi minus pi taksim 2 hoşu 2 kapi. Demek bana a 0'ga teng bo'lganda eğer a 0'ga teng bo'lsa biz kosinus x teng mol teylamani hosil qilamiz. Bu teylamani ildizlari uchun biz mana ikkita formulani hosil qildik. Endi ularni soddalashtiramiz. Va birinchisiga tegmay turaylik. Birinchisi o'zi yaxshi ko'rinishda. Mana bu ikkinchisini quyidagicha o'zgartirib yozaylik. Pi taqsim 2 qo'shim 2 kabi minus pi deb yozaylik. Agar pi taqsim 2 dan pi ni ayirsak, minus pi taqsim 2 hosil bo'ladi. Demak, mana bu bunga teng. Endi mana bu ikkitasidan pi ni chiqaraylik. Qolsin tashqariga. Pi taqsim 2 qo'shim 2 ga minus 1 pi. Mana bu formulani hosil qilamiz. Ana endi mana bu ikkita formulani formulaga e'tibor beraylik. Har ikkalasida pi taqsim 2, pi taqsim 2 bor. Endi mana bu yerda sonlarni qarasak, bunda 2 ga, bunda 2 ga minus 1. 2 ga juft sonlarni uchun formula, 2 ga minus 1 tog' sonlarni formulasi. Ikkalasini birlashtirib biz quyidagi yechimni yozishimiz mumkin. X teng plus minus, plus minus yozmaymiz, pi taqsim 2. Pi taqsim 2 qo'shim k pi n pi deb yozaman. N tegishli z. Buning ahamiyati yo'q, n yoki k ahamiyati yo'q. Bu yerda agar n juft son bo'lsa, 2 k ko'rinishda bo'lsa, u holda biz mana bu formulani hosil qilamiz. Agar n tog' son bo'lsa, ya'ni 2 k minus 1 ko'rinishda bo'lsa, u holda mana bu formula hosil bo'ladi. Demak, har ikkala formulani bitta mana bu formula bilan sodda qilib mana bunda yozishimiz mumkin ekan. Shu sababli agar a 0 ga teng bo'lsa, berilgan teylamani ildizlari mana bu formula bilan topiladi.